Soat 13:13 bo'ldi. Yo'l-yo'lakay ijodga ham xalqimiz, yo'lga ham ketyapmiz. Hozir sizlarga yana bitta yangilik qilamiz, Xudo xolasa. Yoqadi degan umiddaman. Hozir motivatsiya berdik mana aranjirovkachimizga, ideyachimizga. Ertalab qopdimi? Soat 1 bo'ldi. Xullas o'rtoqlar, rosa yangiliklar ko'p. Faqat mana bu ishimiz ham ko'p, to'yimiz ham ko'p. To'g'ri, hammasi bir-biriga bog'liq. To'y ham bo'lsin, ish ham bo'lsin, ijod ham bo'lsin, hammasi bo'lsin. Yangi mavzu olib chiqamiz yaqinda. Sizlarga yoqadi degan umiddamiz. Faqat sizlardan duo va ijodimizni qo'llab-quvvatlab tursanglar, zo'r narsalar sizlarga Xudo xolasa premyera qilamiz.